Janonamiz. Onang immagur. Yama bor ekan, falakat urdi-yu. Yomon teshilib. Teshik Jiguli, tem teshik Jiguli. Yamaga tushdingmi? Ha. Ko'rmadimi ko'zing? Yo'q-da. Ko'zga qarasin-da. Yoshlarda, yoshlar. $400 bo'ladi uka. Nima? O'zi mashinani o'zini $300 ga oldim-ku, men qanaqa $400? Bor xohlasang boshqa joyda qildir, lekin bu yaqin atrofda vulkanizatsiya yo'q. Ha? Ha, bo'pti, qilib ber. Nima qilaysiz? Asbob topchi. Hozir. Вот тебе. Спасибо. Bu sanga. Девочка, завтра можно короткие юбка, а мини-юбка? А? Хорошо. Только Жигули, Жигули сегодня приехали. Мне надо Малибу, Gentra. Девочка, ko'zni yaxshiroq qilsang. Ha? Хорошо. San ham yamani chuqurroq kovla. Kovladim. Halollab деньги работает. Halollab ol, qizim. Ага, окей. Siz aman deyaptilar-ku, baliqchi. Yama bor ekan-ku. Usta, Gentra tushdi, Gentra. Qani, qani, qani. O, Gentra. Qizni ko'rdimi? Ko'rdi. Yamaga tushdimi? Tushdi. Nega unda Gentra teshilmadi? Bilmayman. Yamani yaxshilab kovlab bor yo'qol. Usta, boyagi Gentra aniq teshildi. Aniq teshildimi? Teshildi. Teshildimi? Teshilmabdi-ku. To'xta Gentra, to'xta. To'xta. Ha, tinchlikmi aka? Yo'lda bitta qizni ko'rdingmi? Ko'rdim. Baloning yamaga tushdimi? Tushdi, ha. Nimaga teshilmayapti? Aka, men Largo shinalarini taqqanman. O'zbekistonga yangi modeli kirib kelgan. Bu balonlar 4 ta sezonga ham konkret chidab beradi. Juda yumshoq. Germaniya muhandislari tomonidan ishlab chiqarilgan. Yuri balon ekan. Bo'ldi ukajon. Pishtek, pishtek bizga ish qolmadi. Qo'limdan kelganicha ko'zimni qisdim. Yana nima qilay? Ya qisding, qisding, zo'r qisding. Shu ko'zimiz qichidi-da, singilcha. Shu ishimizga qiz bolani aralashtirmaylik degandim. Mana baraka ketdi-da. Ustoz, yaman nima qilay? Yur, yamaga ko'maman seni. Bu yoqqa ko'maman, shu o'zing kovlagan yamaga ko'mayman, jonim.